Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari, YouTube tomoshabinlari. Mana bugun videomizda kecha video chiqargandik, mana kuxnamiz, ya'ni gazxona qismini tugatib oldik. Old qismini mana derazalar o'rnatdik. 1.20 1 qirlik derazamiz. Va bu qismiga o'tdik mana. Jilkalar tashlangan atvis bilan. Mana jilka atvis tashlangan, bu g'ishtdan terilgan, xom g'ishtdan. Burchakka mana reka o'rnatdik. Rastvorlarimiz tayyor. Rastvorimiz sementni ko'proq qo'shamiz, sababi ko'proq chidab berish uchun. Hozir mana qismi to'liq tepa shipirgacha yopiladi. 25 mingdan bo'lyapti, obshida g'or bo'lgan. Uy qismimiz 2 etajli mana uyimiz ham hovli tomon davom etyapti. Ikki ham bo'sh tugatdik, ko'cha fasad. Mix qoqib sim o'rab beryapmiz 25 mingdan ofshi hammasi. Uyni ichkarilari va fasad qismlari kelishilgan azizlar. Devorimiz poxsa bo'lgan. Mana o'tgan yili 50 ming, 55 ming, 60 ming atrofida kvadratini poxsa urishgan. Yaqin kunlarda nasib inshaalloh poxsalarimiz boshlansa video chiqaramiz narx-navolari haqida. Telefon raqamim olamiz ustalarimizni. Kimda qanaqa savol takliflar bo'lsa kommentariyada yozamiz. Ko'p kishi mana kommentariyada yozyapti, g'isht ustidan bo'lmaydi, poxsan ustidan bo'lmaydi deb. Lekin azaldan shunga turka bo'lib kelgan. Shuning uchun har xil fikr bildirmanglar, iltimos. Oldindan ham shu shunga turka bo'lib kelgan, shu g'isht ustidan ham poxsan ustidan ham hamma imkoniyat bo'lmaydi, pishiq g'isht yoki boshqa bitta mahsulotlarni terdirishga. Qishloq sharoitida mana shunday xom g'ishtdan foydalaniladi. Kissaga qarab, ya'ni imkoniyatga qarab bo'ladi. Shuning uchun har xil fikr bildirmaydi. Hamma har xil yashaydi. To'g'ri tushunasizlar degan umiddamiz. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Barcha qurilishlar qilamiz, murojaat qilaverasizlar, telefon raqam qo'yamiz. Telegram, WhatsApp ulangan. MDF, Aboy, Jitka, Boshga, Turkiyaga, Ishga. Barcha xizmatlar mavjud. Patolog, любой. Xohlagan fasonni chiqarib beramiz. Tunikabon, xohlasa MDF, xohlasa gipsokarton. Fason tanlanadi, xona razmeriga qarab narx-navolar chiqariladi. Viloyatlarga ham harakat qilamiz. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.